tutuşga iman kelimesini o'rgatib. La ilaha illalloh deydigan bo'libdi tutuş. Hammaga maqtanarkan. Qara bizni tutuşdi. İman keltirgan. Yo'q-ku, iymon tutuş iymon keldi. Albatta tutuş iymon keltirgan. Nima deydi? La ilaha illalloh deydi. Bir kuni bu xonada o'tirsa, "Va!" deb o'libdi. Borsam mushuk parchalab qo'ygan ekan. Jon vahimasi kelib qolganda la ilaha illalloh demaganda bu, qalbda aytmaganda u shu. U o'zini tilda baqirgan. Biz ham u kuch ketib qolsa, haqiqiy xavf kelib qolsa ichimizdan nima bo'lsa u chiqadi, ichimizdan razolat bo'lsa razolat chiqadi, ma'rifat bo'lsa ma'rifat chiqadi.